endi yig'inning shu oxirgi kunidan 3 ta alohida yig'ilishlar bo'lib o'tgan birinchi yig'ilish shu mantiqaviy ijmoni qo'llab quvvatlash degan unvon ostida bo'lgan va bu yerda nafaqat afg'oniston siyosatchilari balki pokiston eron va boshqa davlatlardan ham mehmonlar ishtirok etgan ko'proq shu fikr birligini dunyo miqyosida qo'llab quvvatlash degan fikrlar bildirilgan albattaki bular hammasi Taliban siyosatiga qarshi bo'lgan va bugungi afg'onistonning bugungi vaziyatdan chiqarish uh, masalasi va ikkinchi masala ham demokratik afg'oniston sari deb uh, nomlangan va uh, bu yerda afg'onistonda yashayotgan qavmlar haq huquqlari shuningdek ayollar haqlari ta'lim masalalari muhokama qilingan ayni holda so'nggi pokistondan kelayotgan muhojirlar va afg'oniston shamol vaziyati ham ko'rib chiqilgan va bu xususida fikr bildirilgan va uchinchi masalam esa uh, qo'shnilar orasida hamjihatlik ko'proq bu fors tilining shu havzasi muhokama qilingan buni endi ko'proq ba'zilar tolibon qudratga kelganidan keyin bu tilning ahamiyati tushib ketayotgani haqida degan fikrlarni bildirganlar bizga yetib kelgan xabarlarga ko'ra afg'oniston shimolidagi vaziyat bu yig'inda alohida muhokama qilingan bu borada qanday tafsilotlar ma'jud endi mana bu uch yig'ilishdan birida bu jumbish islomiy hizbi namoyandasi deb tanishtirgan sobiq hukumat maqomi bashrama tayanch aynan bu masalani ko'targan va u tayon janoblarining iddao qilishlaricha mana shu poki muhojirlar nomida pokiston pokistonlik tolibonni shamol viloyatlariga joylashish joylashtirish uh, xavotiri mavjud va bu uh, nafaqat afg'oniston shimol aholisi balki afg'oniston bo'ylab katta xavotirni tug'dirishi mumkin shu sabab taya, tayanch janoblari uh, bu xususda birgalikda kurashish kerak degan fikrni bildirganlar ayni holda boshqa ishtirokchilar ham bu ayniqsa ismoilxon bundan tashvish bildirgan lekin tolibon mutlaq bu iddaolarni rad etib kelgan va bu hech qanday asosi yo'q faqat muhojirlar e, joylashtirilyapti o'z vatanlariga o'z mulklariga degan fikrni aytganlar <laughs>